Namozni xolis Alloh uchun o'qigan kishi bilan namozni odamlarning ko'ziga o'qigan kishi. Bu ikkalasi hargiz teng bo'lmaydi. 3 ta odam bilasizlarmi, jahannamga birinchi bo'lib kiradigan odamlar. Kimlar ular? Ular mushrik bo'lmaydi. Ular murtad bo'lmaydi. Ular kofir bo'lmaydi. Ular musulmon bo'ladi. U 3 ta amalni qilgan odamlar shunaqa odamlarki, bu amalni ancha-muncha odam qila olmaydi. Birinchisi kim edi? Qori edi. Qur'onni yodlagan qori, jahannamga birinchi bo'lib tashlanadiganlardan. Ikkinchisi, topgan moli dunyosini Allohning roziligi yo'lida infoq ihson qilgan kishi bo'lardi. Ikkinchi bo'lib tashlanadi. Uchinchisi, Alloh yo'lida jihodda qatnashib, shu yerda jonini taslim qilgan shahid tashlanadi. Dunyodagi eng qiyin ishlar ilm o'rganib, ilm o'rgatish, qiynalib pul topib Alloh yo'lida sarflash va o'zini jonini Allohning yo'lida fido qilishlik. Nima uchun ular birinchi tashlanadi? Chunki bularning uchalasining ham niyati Allohning roziligi emas edi. Boyaga moli dunyosini sarf qilganga aytadi Alloh taolo qiyomat kunida. Odamlar seni xotamtoy, saxovat pesha deyishlari uchun qilgan eding, niyatingni bilardim. Alloh biladi niyatini. Odamlar seni xotamtoy dedi, sur buni jahannamga uloqtiriladi. Qorini olib keladi. Sen odamlar qori deysin deb Qur'on o'qiding, yodlading. Qoyil qoldirish uchun o'qiding. Va bitta ham luqma olmas ekan, va ovozi juda ham zo'r ekan. Qayoqqa borganda to'rga chiqarish, mana shu maqsadda o'qigansan. Odamlar maqtadi, to'rga chiqding, qori degan nom bilan yurding, sur jahannamga bo'lading. Uchinchisi, Allohning yo'lidagi jihodda qatnashgan, aniq jihod bo'lgan joyda qatnashgan. Dushmanlar tomonidan qatl qilingan, ammo o'lib ketsam shahid bo'lib o'tib ketdi deyishadi meni, orqamdan falonchi rahmatli shahid deyishadi deb qilgan, Alloh taolo uni ham niyatiga yetkazdi. Jangga qatnashding, o'ldirilding dushmanlar tomonidan, odamlar seni shahid dedi, mukofotingni olding, sur jahannamga dedi. Alloh uchun bo'lsa qilish kerak, bo'lmasa yig'ishtirish kerak. Qanaqa amal bo'lishidan qat'iy nazar. Xuddi shu ishni qilgan yana 3 ta odam bor, jannatga kirib ketadi bular. Bular ham qori bittasi infoq ihson qilgan, bittasi shahid bo'lgan. Bularning farqi avvalgi 3 tadan farqi. Ular Allohni deb qilgan. Har bir ishni qilishidan avval niyat yangilab olish kerak birodarlar. Har bir ishni qilishidan oldin. Bugun taravaga kelyapmizmi, niyat yangilab olaveraylik. Chiqib ketayotganda nima deb chiqib ketyapsiz, bilmaysiz-da. To'xtab, Parvardigor, seni roziliging uchun, o'zing rozi bo'lishing uchun chiqib ketyapman deylar. Ha, albatta birodarlar, ixlos musulmon odam ustidagi eng qiyin amal hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu ixlos ustida siz bilan bizdan xavotir qilganlar. Aytganlar: "Inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirkul asghar." Men sizlarning ustingizda qo'rqadigan eng xatarli narsa kichkina shirk dedilar. Sahobalar kichkina shirk nima ya Rasululloh deydi. Rasululloh aytdilar, riyo dedilar. Riyo, xo'ja ko'rsinga ish qilishlik kichkina shirk deyiladi. Shirk o'zi nima edi? Butga sig'inish, toshga sig'inish, Allohdan boshqaga sig'inishlik. Mana shu narsa shirk edi. Ammo bir odam xolis Alloh faqat ibodatga, Allohga ibodat qiladi. Faqat Alloh uchun qildim deydi, lekin niyatidan ketib qoladi. Alloh niyatlarimizni o'zi isloh qilsin. Salaf solihinlar aytishardi, niyatni tuzatishlik eng qiyin amal. Niyatni tuzatishlik eng qiyin amal. Sufyon Savriy aytadi: "Niyatimni tuzatishlik bilan 40 yil ovora bo'ldim. 40 yil niyatimni tuzatishlik bilan ovora bo'ldim." Chunki agar niyat xolis bo'lmasa Alloh taolo amalni qabul qilmaydi. Ala lillahi dinul xolis. Ogoh bo'lingiz kim? Xolis din yolg'iz Alloh